Jag'izga ukol qildim, 1 soat ishlamaydi. Yetkazganingga shukur. Doktor meni ukol qildingiz-ku? Jag'i 1 soat ishlamaydi dedingiz-ku. O'shancha 1 yil ishlamaydi qilib bera olasizmi? Xitoydan tadori olib kelganman. Bitta tabletkasini berasiz, 6 oy xotiningizni jag'i ishlamaydi. Doktor $2000 beraman shu jag'ini 1 yil gapirmay qilib beray. Noshukur bo'lmang. 6 oy ham kam narsa emas. Doza ko'payib ketib, umuman tildan qolishim mumkin. Agar tildan qolsa doktor, ko'chadagi inamarkaman sizga. Sinalganmi bu to'g'ri? Kinayingizda sinaganman. Biron marta kinayingiz gapirganini eshitganmisiz? Yo'q. Gapirmagani uchun qarang, yosh ko'rinaman. Kim aytadi meni 70 ga kirgan deb? Yo'q. Qarang, bironta ajin yo'qmi? Peshanangizda bor shekilli ajin. Bu ataylab qilingan bu. Ko'z tegmasin deb. Ha. Dorini oti ham anti-ajin. Hurmatli opa-singillar, turmush o'rtog'im yosh ko'rinsin desangiz, kamroq gapiring. Nima qiling buncha? Doktorga bergan pulingizni oldim. Shu pulni o'zimga berganingizda ham jim yurardim.